Assalomu alaykum azizlar. Labirint loyihamizning navbatdagi sonida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham mamnunmiz. Audio Jungle. Labirint loyihamizning bugungi sonida Germaniya Berlin shahrida joylashgan International University of Applied Sciences universiteti talabasi Abduhallaga To'xtashev. Assalomu alaykum Abduhallaga. Assalomu alaykum Ilhomiddin. Taklif uchun rahmat. Assalomu alaykum bizni kuzatib turgan barcha. Bugungi suhbatimiz inshaalloh manfaatli bo'ladi deb umiddamiz. Aytganingiz kelsa. Aka, birinchi o'rinda o'zingiz va o'qiyotgan universitet haqingizni qisqacha tanishtirib o'tsangiz. Hop, aytib o'tganingizda ismim Abduhalil, familiyam To'xtashev, yoshim 21da, xohlasa oktyabrda. Universitetim International University of Applied Sciences, Berlin Campus. Asosiy kampusi Bad Homburg shahrida. Hozirda 2-chi kursni tugatyapman. Bakalavr marketing sohasi talabasi. Zo'r. Ikkinchi savolimiz, qana qilib Germaniyaga borib qolgansiz? O'sha yo'llar haqida ham ozgina gaplashsak. Xo'p. Endi bu masalada ochiq aytib beraman. O'zi birinchi asosiy prioritet sifatida o'sha akademik litseyni tamomlayotgan paytim Amerikani maqsad qilib yurganman, ya'ni o'sha AQSh Qo'shma Shtatlariga borib o'qishni davom ettirishni niyat qilganman. Lekin viza ololmaganman. Ikki marta harakat qilganman. Bir marta elchixonaga kirganimda birinchisida hujjatlarni ko'rib chiqib atkaz bosgan, ikkinchisida ko'rib chiqmasdan atkaz bosgan. Bu narsani ko'pchilikka aytmaganimda shu ikki marta harakat ko'rganman. Undan keyin menda ikkita variant qolgan: yo Angliyaga ketish yoki Germaniyaga ketish variant qolgan. Endi bu yerda taqqoslash boshlangan. İşte davlat nimaga endi Germaniyaga ketdim. O'zimni subyektiv fikrlarim bo'yicha o'qishni birinchi masalada o'qish qaysi soha biznes, ikkala davlatda qanday? Angliyada ham yaxshi biznes, Germaniyada ham kuchli. Xo'p, keyingi kriteriya bo'yicha universitet ikkalasi ham bir xil mavqeidagi, ya'ni juda ham bir top bo'lmasa ham, o'sha biznes sohasidagi yaxshi mavqeidagi universitetda. Xo'p, keyingi etapga tushyapman. Germaniyaga kelyapman. Yana bitta boshqa til o'rganishim mumkin o'zim uchun, yangi bitta challenge bo'lar ekan. Xo'p, bitta yutdi Germaniya deb. Ikkinchi masaladan Berlin Londonga nisbatan arzonroq, ya'ni Londonga ketmoqchi bo'lganman. U yoqda Angliyada, Germaniyada Berlin. Demak, shunaqa bo'lib, o'zimning subyektiv fikrlarimda ikki og'ona Germaniya men uchun balandroq, yaxshiroq variant sifatida ko'rilgan. Tushunarli. Hozir aytib o'tdingiz, men til o'rganishim menga foydaliroq ekan dedingiz. Men siz YouTube'da ham ancha faol kuzatib boraman desam ham bo'ladi. Bitta YouTube'da video chiqargandingiz, 2 oyda nemis tilini o'rgandim deb chiqargandingiz, adashmasam. Bu hozirda juda ham urfga kirdi desam ham bo'ladi, o'quv markazi orasida ingliz tilini 2 oyda o'rgatamiz, 2 kunda o'rgatamiz. Endi bilmadim qanaqa davom etadi bu. Sizda shunaqami yo aynan qana qilib 2 oyda o'rgandingiz? Shu haqida ham ozgina aytib o'tib ketsangiz. 2 oyda nemis tilini o'rgandim. Asli bu yerda yolg'on yo'q, lekin majoz bor bu yerda. Ya'ni 2 oy ta'til bo'lgan bizda. Ana shu 2 oyda men nemis tili o'rgandim degan ma'noda gap aytilgan bu. Xo'p. Lekin effekt jihatiga uni majoz emas, haqiqiy ma'noda olib qaraydigan bo'lsak, o'sha 2 oy ichida men conversational level, ya'ni o'sha kun odatiy kun tartibiga kerak bo'ladigan darajada nemis tilini o'rgana olganman. Lekin men o'ylashim bo'yicha 2 oyda hech qaysi bir tilni biznes darajasida yoki bir nima deydi, ziyoli darajasida o'rganish qiyin. Ya'ni to'g'ri yozib, uni biron bir hujjatni tushunadigan darajada o'rganish uchun 2 oy hech qaysi tilga yetarli deb o'ylamayman, shaxsiy fikrim. Lekin shu 2 oy ichida agar o'sha davlat o'zida bo'lsangiz, atmosfera sizga juda ham foyda beradi, tabiiyki. Ammo 2 oy ichida shu conversational levelga olib chiqqanman. Hozir til masalasida yana bitta savol tug'ilyapti. Esizda bo'lsa, ikkalamizdan bitta gruppada o'qiganmiz, Saydirlokada o'qiganmiz. Juda ham ko'p
maslahat berardi. Buni orasida shu aynan ketyap turgan joyingizni tilini o'rganib keting derdi. Misol uchun Xitoyga ketyapsanmi? O'sha Xitoy tilini o'rganing, Yaponiyaga ketyapsanmi? Yapon tilini o'rganing deb aytgandi. Shunda men savol bergandim. Xo'p, men yoqqa borsam ingliz tili fakultetida o'qisam, domla menga nimaga yapon tilini keragi bor? Men boshqa narsalarda o'rganib ketsam bo'lmaydimi desam, İlhomini yo'qqa borgandan keyin universitetda o'qiysiz, ko'chaga chiqishingiz bor, u yoqda yashashingiz bor. Yashashga o'sha til kerak bo'ladi. Endi Germaniyada o'sha nemis tili sizga qanchalik kerak bo'ldi? Shu haqida ham ozgina gapirib o'tsangiz. Hop, yaxshi zo'r savol bo'ldi, rahmat. Germaniyaga kelgan paytim, ochig'ini aytaman, nemis tilim deyarli nol bo'lgan. Nol emas, deyarli nol. Sababi, viza olganimdan keyin 2 hafta vaqtim qolgan uchib ketishimga. O'sha 2 hafta davomida o'sha Andijonda Yoxan Hoffman degan bir nemis, ingliz tilidan ders o'tadigan nemis ustoz var. O'sha ustoz bilan iltimos qilib individual tarzda shug'ullanganman. Men u ustozdan eng katta olgan narsam madaniyat, nemislarning madaniyati. Meni nima kutib turibdi? Qanday o'sha cultural shock deymiz. O'sha madaniy shokka, qanday madaniy shokka tushaman? Shu narsaga yordam bergan. Ya'ni tilni bilmasdan keldim men ham. Xo'p, tilni bilish kerakmi, kerakmasmi degan savol tug'iladi hammada. Menga ham ko'p YouTube orqali beriladi bu savol. Meni javobim albatta bilish kerak, albatta bilish kerak agar imkoniyati bo'lsa. Agar imkoniyat qilolmasa, bilmasdan challenge sifatida qabul qilib kelsa ham nima desa bo'ladi. Bu narsa to'sib qo'ymasligi kerak. O'sha davlatni o'zida o'rganib ketish mumkin. Lekin imkoniyat bormi, fursat tug'ildimi o'rganish kerak. Chunki misol uchun Germaniyada ingliz tili savodxonligi juda baland. IELTS'iga ham rezultatiga qarasangiz, menimcha eng baland o'rtacha ball Germaniyaniki. Aha. Ko'rishim bo'yicha 7,5 ko'rganman adashmasam, o'rtachasi 7,5 bo'lgan. Shunaqa bo'lishi kerak. Angliyadan ham baland turadida Germaniyaniki. Ha. Ko'rishim bo'yicha. Lekin bu insonlarga o'zini tilida gapirsangiz, hurmat ma'nosida hurmat bajo keltirasiz. Shuning uchun nafaqat bu oddiy hurmat yoki bir subyektiv fikrlar emas, obyektiv qaraydigan bo'lsak, nemis tilini bilganlar ko'proq oylik oladi. Ya'ni o'sha statistika endi aniq qo'limda bir falonchi statistika deya olmayman, lekin obyektiv qarasangiz, nemis tilini bilganlar ko'proq ishga kira oladi, balandroq oylik ola oladi, yaxshiroq yashaydi. Umuman olganda do'stlarni ham ko'paytirish juda ham tez bo'ladi. Shuning uchun o'sha davlatni tilini o'rganib kelishni maslahat beraman. Keyingi savolimiz, shu Germaniyaga borishdan avval nimalarni o'qish kerak va necha yoshdan boshlagan yaxshi? Hop, Germaniyaga kelishni qancha ertaroq qarorini qabul qilishgan bo'lsa, shuncha foydali bo'lardi. Chunki bu yerda adaptatsiya, o'sha moslashib ketish jarayoni qiyin kechishi mumkin. Shuning uchun ertaroq harakatni boshlash kerak. Ayniqsa nemis tili oson til emas. Men Germaniyani o'zida bo'lib turib, 1 yil o'qiganimdan keyin B1, o'sha B1 darajaga chiqyapman. O'zbekistonda endi bunu qaysi qancha muddatda qilishini to'g'risi tasavvurga ega emasman, lekin ancha uzoq davom etishi aniq. Ingliz tiliga nisbatan nemis tili shaxsiy fikrim bo'yicha qiyinroq. Shuning uchun ertaroq tilni harakatini. Ikkinchi masala o'zini sohasini harakatini qilish kerak, chunki Germaniyaning universitetlari faqatgina o'sha IELTS bilan olib qo'ymaydi, ya'ni admission bermaydi, qabul bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun o'zini sohasiga kerakli fanlar, misol kimyo, biologiya, matematika, o'sha maxsus fanlar bo'yicha imtihon bo'ladi universitetga kirayotganda. Chunki O'zbekistonda to'g'ridan to'g'ri universitetga olmaydi. 1 yillik yoki 2 yillik student kollej deydi buni, o'sha padkurs, xalq tilida padkurs ma'nosida o'qitiladi. Ana shu padkursdan keyin universitetga kiriladi. Universitetga imtihon bo'layotganda o'sha yo'nalishiga qarab aytib o'tganimdek, M bo'lsa, misol meditsin bo'ladigan bo'lsa, kimyo, biologiya yoki o'sha engineering bo'ladigan bo'lsa, fizika, matematika, nemis tilida imtihonlaridan o'tish kerak bo'ladi. Ya'ni ertaroq nafaqat davlatni, balki sohani ham aniqlashtirib olgan ma'qulroq, maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Yoshiga keladigan bo'lsak, endi buni aytish juda qiyin. Misol aqlini tanigandan boshlab qarori qat'iy bo'lsa boshlagan ma'qul, lekin
Menimcha akademik litseyni gina yoki bo'lmasa shu 10-chi sinfga kelguncha bola qaror qabul qilolmasa kerak. Shaxsan o'zimiz ham 3-chi kursda o'zimiz ham maqsadlarimizni ham o'zgartirib yuborganmiz. Shuning uchun qancha erta bo'lsa shuncha yaxshi. Evet. Aniq bir yoshni aytish qiyin. Yana bitta savol tug'ilyapti-da. Hozir siz aytib o'tdingiz, sohani tanlab olish kerak dediz. O'sha sohani tanlashga ham ozgina yo'l-yo'riq ko'rsatyapsiz ukalarimizga, singillarimizga. Menimcha davlat tanlashdan ham qiyinroq bo'lsa kerak hozirgi kunda. Sohani inson qanday tanlaydi? Buni javobini hech kim berolmasa kerak. Misol uchun otang qilgan kasbni qil deyishan bir javob. To'g'ri, bunga ham inkor qilib bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam o'zingga yoqqan narsani qil, bu ham bir javob. Lekin u yoqayotgan narsa ham vaqtinchalik bo'lishi mumkin. Bugun yoqib, ertaga yoqmay qolishi mumkin. Shuning uchun hamma faktorlarni inobatga olib, albatta hozirgi kunda yaxshi yashash uchun eng asosiy faktor bu pul. Qaysi kasbni kelajagi bor? Istiqbolli kasbni ko'rish kerak. Buni inkor qilib, ya'ni misol uchun ertaga to'yga, syomkaga chiqadigan kamerachi inson to'liq dronlar yoki bir kamera o'zi harakatlanadigan kameralar bilan almashadigan bo'lsa, o'sha kamerachi bo'laman deb orzu qilish xato bo'lishi mumkin. Bu bir misol sifatida aytyapman. Ertaga kamerachi yo'q bo'lib ketadi Doğru, demoqchi doğru emasman, aytasınız. lekin ana shu automated bo'l, ya'ni mashinalashib bu inson bu kasbini yo'qotib qo'yish ehtimollari bor yoki bo'lmasa arzonlashib ketish, bozordagi qiymat arzonlashib ketishi mumkin. Birinchi faktorlari o'sha puliga qarash kerak. Ikkinchi faktor albatta o'zini nima qilolashligi. Misol, shaxsan men yaxshi futbol o'yna olmayman yoki sportga men mos emasman, ya'ni o'sha sportdan ketib baribir men sportchi bo'laman. Haligi kitoblarda aytilgani 10 ming soat tikadigan bo'lsang, biror bir mashg'ulotga uni ustasi bo'lib ketasan. Ana shu gaplarni mahkam ushlab men ustasi bo'lib ketaman deb harakat qilish men o'ylaymanki unchalik ham oqlamasligi mumkin oxirida o'zini. Shu sababli o'zini iqtidoridan kelib chiqib va o'sha moliyaviy nima deydi kelajakdagi beradigan mevasini o'ylagan holatda kasb tanlagan yaxshiroq. Abduhall aka, esizda bo'lsa, bundan 2 yil avval sizdan rosa so'ragandim, Germaniyaga shu aka topshiryapman. Qaysi universitetlarni maslahat berasiz? Keyin yana esizda bo'lsa, BSBI degan universitet bor edi. Shu universitet ancha muloqot qilganmiz emaildan, intervyu ham bo'lgan telefondan. Xullas 100% scholarship bilan menga chiqishganda, kelsang biz 100% bilan o'qiyverasan deganda shu sizdan so'ragandim. Uka, bunga kelmaganingiz yaxshi chunki har xil joylardan qilib bolalarni o'zicha to'plab olishyapti deb maslahat bergandingiz. Shu Germaniyada nima deydi kirsa bo'ladigan o'zingiz ukangizga maslahat beradigan universitetlar qaysilar? Yaxshi savol. Bu asli qiyin savol. Mesela qaysi universitetni kimga tavsiya qilasiz degan savol qiyin savol. Chunki universitetlarni o'qimaguningizcha ularga baho berish uchun qaysidir statistikalarga, qaysidir rankinglarga tayanamiz. Ranking bu darajalar, universitet darajalarini belgilab beradigan bir statistika hisoblansa, uni ham qaysidir kompaniyalar tuzib chiqadi. Aytaylik, the university rankingiga qarasangiz, falon universitet birinchi o'rinda turadi-da, Times rankingiga qaraydigan bo'lsangiz, universitet 10-chi o'rinda turishi mumkin, misol uchun. Ya'ni bu ular u ham 100% haqqoniy baholab bera olmaydi universitetni. Demak, universitetda o'qimaguncha uni to'laligicha yaxshi yoki yomon deb ajratish qiyin. Lekin kategoriyalari bor albatta bor. Universitetni kategoriyalari bor. Asosiy Germaniyadagi eng yaxshi kategoriya bu bari davlat universitetlari. O'zim davlat universitetida o'qimayman, lekin xususiy universitetda o'qiyman. Davlat universitetlarini lekin tavsiya qilaman. O'zim universitetimni afzal ko'raman. O'zim ukamga misol davlat universitetiga kelishini tavsiya qilaman. Sababi men nimaga u yerda o'qimaganimni sababi men nemis tilini bilmaganman. U yerga kirish uchun nemis tilini bilish kerak. Bu meni nimaga o'qimasligimning yagona sababi, boshqa sababi yo'q. U yer nimaga kuchli? Birinchidan ta'limi kuchli va u universitetlar
eski universitetlar, ya'ni eski qaysi ma'noda? Uzoq yillik tarixga ega universitetlar, ularning boshqa universitetlar bilan hamkorligi yaxshi, kuchli, ya'ni uni network deymizmi? Ana shu network juda ham keng, boshqa universitetlar bilan hamkorlikda o'zining bazasi katta, ya'ni ilmiy ishlar uchun yoki bo'lmasa materiallarini sifati, umuman olganda universitet hamma tomonlama o'qituvchilarni saviyasi jihatdan ham baland turadi. İkinci faktörüye qarasak, bu universitetlar bepul. Yani semestriga 300-350 euro pul to'lashingiz mümkün. Bu o'zi asli o'zingiz ehtiyojlaringiz uchun, o'zingiz xarajatlaringiz uchun shunday ham. Ya'ni bittasi проездной uchun, nima deymiz, talabalik guvohnomasi, shu transportlardan foydalanish uchun, ikkinchisi materiallar uchun to'lanadigan arzimagan pul hisoblanadi. Shu faktorlar jihatdan jamiki davlat Germaniyani davlat universitetlarini tavsiya qilaman. Uni yomoni yo'q. Chunki yomoni bo'lganda davlat uni moliyalashtirishdan to'xtagan bo'ladi. Xususiy universitetlarni ham hammasini yomon demayman. Yaxshi universitetlar bor. O'zim universitetimdan xato qilganman deb aytmayman. Chunki men kelib ko'rganman. Bu yerda o'sha biz to'layotgan pulga yarasha ya'ni bilim qaytyapti deb o'ylayman endi. O'zimning shaxsiy fikrim men uchun meni qoniqtiryapti. Lekin endi sizning savolingiz BSBI'ga keladigan bo'lsak, BSBI haqida ham subyektiv fikr aytaman. Obyektiv universitetni yomonlab qo'yolmayman. Men subyektiv fikrim uni bolalarini ko'rganman, studentlarini qanday o'qishlarini ko'rganman. Shundan kelib chiqib, universitet faqat Germaniyaga viza olish uchun eng yaxshi optimal variant deb ayta olmayman. Faqat viza olib, kelib olish uchun, kelib turib, boshqa ishlar qilish uchun variant bo'lishi mumkin. Germaniyaga yo'l deganda BSBI bo'lib chiqishi mumkin. Nimaga 100% scholarship bilan ham kelmang dedim? Sababi u birinchi yilga beradi. Yoki xarid programmaga berdimi? Yok, bir yilga bergan adashmasam. Bir yilga beradi. İkinci yildan yaxshi pul 8 ming mi yevro atrofida bo'ladi. U 10 ming dollarlar atrofida bo'lsa kerak. 2-3 yil o'qiysiz u yoqda. 3 yil yoki 4 yil bo'lishi mumkin. Baribir qiynab qo'yadi va shu sarflagan pulingizga yarasha qaytarmasa sizga yaxshi to'g'ri tanlov bo'lmaydi. Shuning uchun maslahat bermagan edim o'sha payt. Hozir qayerlarga topshirish kerak, qanaqa qilib qaror qabul qilish kerak, hammasini ko'ra oldingda. Endi shu universitetga o'zi qanday topshirish kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, shu haqida ham ozgina gapirib o'tsangiz. Bilasiz, Amerikaga topshirib turganda yoki Angliyaga topshirayotganda Common App degan programma bor. Shu programmadan foydalanib topshiriladi. Shu Germaniyada qanaqa vaziyat? Universitetlarga topshirish uchun. Doğru. O'sha Common App, Coalition App mi? Şu Da, ikkita xuddi shunaqa. var Amerika'ya. Germaniye'ye bu Uni Assist de yani. Ya ki Uni Assist. Uni İngilizcesi'ye. Nemesler Uni Assist. De, şu Uni Assist orkali tavşırladı. Barça hücretlerini online tarzda yükleysiz. Kut de Common App'sin yeri işledim. Bırkıl. Yani hemen hücretlerini misal için kıl sertifikatı, motivation letter, gereği CV, ama şu gibi litseyde diplomları, mektepte şahadatnameleri yükləb durup, bence gereli hücretlerini yükləb, hoşlayan üniversitelerinizde yöneltişiz mümkün. Yani bir mertte doldurasız application, arizanı ve hem üniversitelerinizde yöneltip çıkışız mümkün. Fakat her birine alakadan tuğla var. Üniversitelerinizde yöneltip çıkışı için. Uni Assist. Bilsiz Common App'da fee waiver degan narsa bor. Ya'ni to'lovni anaqa waive qiladi, ya'ni to'lamay qo'yaverasiz. Xuddi shunaqa narsa u Uni Assist'da ham bormi yo'qmi? O'sha Uni Assist'da ham to'lovni soqit qilish deydi Ha, shunaqa soq o'zbekchasi. qilish. Ana shu dastur bor. Bu Uni Assist'ni o'ziga tegishlimi, tegishli emasligini bilmayman, lekin universitetlar beradi. Common App'da adashmasam ayrım üniversiteler hem tola verirdi. Waiver kıyam paytta. Germaniye'de hem ayrım üniversiteler waive verirdi özü. O şey yani sakıt verirdi. Bu narsa bar. Endi ma'lumot sifatida Common App'da ozgina yaxshi taraflarini aytadigan bo'lsam, misol uchun o'zim Amerikaga topshirib turganimda, universitetlarga topshirayotganimda
Birinchi o'rinda Saint Leo degan universitetga topshirganman. Oxirida ham o'zi eng ko'p grant bergani, ya'ni 108 ming grant bergan o'sha bo'lgan. U universitetga topshiryapman. Topshirish jarayonim bilmayman 3-4 kunga cho'zilib ketgan. Keyin o'ylaganman, men hali 20 ta universitetga topshirishim kerak bo'lsa, demak hisoblab chiqsam 3 oy topshiraman ekanda deganman. Lekin o'sha Common App ichida qarasangiz 20 ta limit bor. O'sha 20 tagacha universitetga topshirsangiz bo'ladi. Ya'ni shu tarafidan, vaqt tarafidan yuksiz bo'ladi. Lekin to'g'ri ichida shunaqa ba'zi universitetlar bor, exceptional essay so'rashi mumkin yoki ikkita emas, uchta recommendation letter so'rashi mumkin. Xuddi shunaqa taraflari bor. Shu UniAssist'da o'zini special taraflari bormi yo Common App'ga o'xshaganmi, bir xilmi? UniAssist shu Common App'ga birga bir desa ham bo'ladi. Misol UniAssist'ni men ishlatib ko'rganman, lekin UniAssist bilan topshirib universitetga kirib admission olmaganman. Lekin qanday ishlashini boshqalarga yordamlashib ko'rganman. UniAssist ham xuddi shunaqa. Common App'da ham birinchi application jo'natganingizdan keyin universitet xohlagan paytda sizga kontaktga chiqib, nimadir yetishmayotgan bo'lsa so'rashi mumkin. Meni bilishim bo'yicha Amerikanik ham shunaqa. Shunaqa. Germaniyada ham shunaqa. UniAssist'i to'ldirib jo'natib qo'yganingizdan keyin nimadir yetishmay qolsa mabodo, agar siz layoqatli kandidat deymizmi, bir ularga yoqib qolgan nomzod bo'lsangiz, nima yetishmasa so'raydi, ular o'zlari to'ldirib, iloji bo'lsa sizni olib kelish harakatida bo'lishadi. Agar siz layoqatsiz kandidat bo'ladigan, nomzod bo'ladigan bo'lsangiz, ular shu yetishmagan narsani bahona qilib reject qo'yadi yoki admission bermasligi mumkin. Shu bir xil ishlaydi ekanlar sistema. Tushunarli. Universitetga scholarshipingiz qanaqa bo'lgan, shu haqida ham ozgina aytmadingiz, shu haqida ham aytib bersangiz. Meni universitetimda maksimum scholarship 50% faqat bir yilga beradi. 50% da olish uchun birinchi o'rinda 6,5 plus IELTS birinchi etapi. İkinci etap interview bo'ladi. İkinci interview'dan muvaffaqiyatli o'tgandan keyin 2 saatli imtihon bo'ladi. 2 saatli imtihon davomida matematika, geografiya, ozroq siyosat, misol qaysi davlat qaysi bilan aloqasi yaxshi, qaysi davlat prezidenti kim, shunaqa ozroq siyosiy ma'lumotlar, iqtisodiy ma'lumotlar, umuman olganda salohiyatni tekshiradi. Shu kabi testlar multiple choice bo'ladi, bu yerda open questionlar bo'ladi. Ya'ni o'sha multiple choice bizda DTMga o'xshaydi, A, B, C da tanlash kerak, open questionlar u yerga javob yozish kerak bo'ladi. Ana shu kabi savollar bilan 2 soatli test, undan keyin bir video yasab jo'natish kerak. Videoda mavzusi menga Germany is land of opportunities bo'lgan, ya'ni o'sha Germaniya imkoniyatlar mamlakati mavzusida qisqa rolik, 50 sekundli rolik qilib jo'natganman. Ana shundan keyin 50% scholarship bergan 1 yilga. Bu 6,5 ming bo'ladi. Qolgan 6,5 mingni to'lash kerak bo'ladi. Ancha yaxshi summa. Menimcha o'sha video kichkina video sababchi bo'lsa kerak, haligi sizni YouTube sohasiga blogger bo'lib ketishingizga sababchi bo'lgan. Bu sabab u aslida o'zimga bo'lgan ishonch nuqtasidan sabab bo'lgan. Asli kanalni ochishdan maqsad o'sha sizlar kabi boshqalarga bir manfaat tegadigan kontentlar yaratish bo'lgan. Chunki buni birgina isboti kanal hozir monetizatsiyaga tayyor, bunga ancha bo'ldi monetizatsiyaga chiqqaniga, lekin hech qachon yoqilmagan. Xudo xohlasa yoqish niyati yo'q. Chunki endi misol o'zi 5 minutli videodan bir 10 sekundlik kerakli joyini oladi-da odam agar olsa Doğru. shunday. Shuni olaman deb kirsa-yu 15 sekund reklama ko'rsa uni uchun bu Doğru. to'g'ri kelmaydigan holat deb o'ylayman. Shuning uchun kontentlar faqat ma'lumot kimgadir foydasi tegsa O'ylaymanki o'tadi. shu o'ylab turgan niyatlaringizga yetyapsiz. YouTube'dagi videolaringiz ancha foydali bo'lyapti. O'z keyingi savolim. Misol uchun siz aytdingiz 50% scholarship olganman dediniz. O'sha Germaniya universitetiga. Biz Asadbek, Azizullo,
o'sha uchalamiz Yaponiyaga topshirganmiz universitetga. Tokyo International'ga topshirganmiz. Birinchi marta topshirganimizda menga 50% qolgan o'sha ikkala o'rtog'imga 30% bergan. O'sha bergan paytda men bitta advantage'im yoki advantage'larim deb o'ylayman. Bu o'sha meni SAT imtihonim borligi. Undan keyin TED Talk'larda qatnashganim, shu emionlarda qatnashganim bo'lgan deb o'ylayman. Shuning uchun ko'proq scholarship'ni menga bergan. Aynan sizni holatingizda qanaqa bo'lgan bu? Demak, ko'proq sizga 50% bergan deyapsiz. Maksimumdan maksimum olgansiz 52, 50 denlik. Nima sababchi bo'lgan Men shunga? aytib o'tish esimdan chiqibdi. Men ham o'sha SAT sertifikatimni jo'natganim o'sha payt. Yani hozir esladim siz gapingizdan keyin. Bu ham bir faktor bo'lgan chunki SAT'ga ham Amerikada ham shunaqa. Misol Doğru. SAT 1250 atrofi bu 7 IELTS bilan bir xil baholanadi. Aha. 1250 ga falon scholarship bo'lsa 7 IELTS ga falon scholarship. Aha. Ikkalasi teng. Menda o'sha 1250 ham bo'lgan, 7,5 IELTS ham bo'lgan, ikkalasini ham teng ko'rsatganman. Bu birinchi faktor. Ikkinchi faktor, videoda haqiqiy bir original ideya qilolmaganman deb o'ylayman. Meni o'zimni fikrim bo'yicha, chunki men bu videoda faqatgina Germaniyani bir maqtab emas, chunki maqtash uchun uni bilish kerak. Bu Doğru. faqat Google orqali bilish bu to'liq ochib bermaydi bu davlatni. Yani shu nuqtadan qarab o'zimizni davlatga bog'laganman. Misol uchun Germaniya qanaqa imkoniyat beradi? Germaniya menga nafaqat Germaniyada balki O'zbekistonda imkoniyat beradi. Bunaqa bir qo'shma loyihalar qilishi mumkin qabilida fikrlar Doğru. berganman. Shu tarafda 2 soatlik imtihon ham 86% bo'lgan. Yaxshi natija bo'lgan. Shu umumiy natijalarni hisoblab, motivation letter ham o'qishgan bo'lsa kerak, yaxshiroq. Bu nuqtalarni, shu omillarni hisobga olib bergan deb o'ylayman. Shu o'zi aslida motivation letter deganingiz ko'pchilik studentlar nima qiladi? Bir yil oldirgan, bir yil oldin topshirgan akalarini yo ukalar, opalarini anaqasini shunday motivation letterni oladida, ism familiyasini o'zgartirib topshirib olishadi. Recommendation letterda ham xuddi shunaqa holat bo'ladi. O'qituvchilardan misol uchun borib so'rasa, o'qituvchisi ham erinadimi yo bitta shablon qo'ygan bo'ladi. Ism familiyasini shunday o'zgartiradi. Mana deb beraveradi. Recommendation letterda ham. Men aytgan bo'lardim topshirib turganlarga Amerikaga bo'ladimi, Yaponiyaga bo'ladimi, boshqa joyga bo'ladimi? Recommendation letterlarga, motivation letterlarga unique approach qilish kerak. O'zingizlarni ko'rsatib bersanglar, o'sha orqali o'qituvchilar ko'rsatib bersa, u ancha foydali bo'ladi. Chunki bilamiz, SAT ballari ham, IELTS ballari ham bu shunchaki filtr vazifasini bajarib beradi. Undan keyin o'quvchi o'zi kim degan narsani o'sha recommendation letterlar ochib beradi. Shuning uchun shu tarafiga ham yaxshilab e'tibor berishlarini iltimos qilardik. Zo'r gap aytdi shu yerda ozgina qo'shimcha qilaman. Aha. PhD bu doktorlik darajasi. O'zbekistonda PhD doktorlik darajasini yoqlash bu juda ham oson deb aytib o'tdi. Amerikada doktorlik qilayotgan bir qiz talaba. Aniq ismi esimda yo'q. Aziza opa aytib o'tgan. Xo'p. Demak, u opani fikrini oladigan bo'lsak, demak, PhD qilish oson. Nimaga oson? Chunki uni yoqlash oson va shu boisdan Andijonda o'zida, misol biz Andijonda emas, Andijonning o'zida juda ham ko'p PhD o'qituvchilar bor. Ularni xalqaro darajada ularga qarayotganda, ularga baho berayotganda o'sha xalqaro darajadagi bir PhD o'qituvchi sifatida qarashadi. Oddiy, osongina olgan deb u nuqtadan qarashmaydi. Uni hurmati baland. Shu boisdan o'zinglar recommendation letterda yozinglar, chiroyli qilib yozinglar. Bitta Doğru. PhD o'qituvchini topinglar. Ana shu PhD o'qituvchi uni rozi bo'lib qo'l qo'yib beradigan bo'lsa, bu recommendation letterni qadr qimmati baland bo'ladi. Men shunaqa qilganman, o'zim yozganman. Birinchi recommendation letterda o'zim uchun o'zimga maqtab, keyin uni o'sha bir PhD ustozga iltimos qilib, o'zimiz ustozimiz bo'lgan, PhD bo'lgan qo'l qo'yib bergan. Yaxshi bo'ldi. Shunaqa deganingizga menda yaqindan yordam bergan o'qituvchim bor edi. Ismlari Gulizora Mahkamova, Gulizora opa. Ustozga katta rahmat aytaman, chunki
sizda holat qanchadir miqdorda bo'lgan men deyman, lekin o'sha ustozim o'zi yozib bergan recommendation letterda, aslida birinchi marta ko'rganman. Ustoz o'zi yozib bergan, o'zim experience'imda. Ustoz o'zi o'tirib, o'zi kerak bo'lsa men uchun 3 kun yozib bergan. Shunaqa unik yozgan. Hali o'qib turib, men rostdan shunaqamanmi deb o'rganmanda. Zo'r yozgan, haqiqatdan. Menimcha o'sha taraflari ham ancha yordam bergan deyman. Haqiqatdan recommendation letterlarda o'zinglar yozinglar. Yo bo'lmasam birga o'tirib ustoz bilan yozish kerak, chunki baribir experience bor shu sohada qaraganda. Ma'lumotlar juda ham zo'r bo'lyapti. Endi keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, working conditions deb eslab o'tib ketdingiz. Ishlash sharoitlari Germaniyada o'zi qanaqa? O'quvchi sifatida ishlash qanaqa bo'ladi? Shuni aytib bersangiz. Hop, aktual savol, hammaga qiziq savol deb o'ylayman. Germaniyaga kelib talaba sifatida bu davlatda ishlash hamma o'ylaganchalik oson emas. Ya'ni O'zbekistonda turib o'ylaganchalik oson emas. Qaysi ma'noda? Bizi O'zbekistonda turib ham kontraktimni ham o'zimi kundalik ehtiyojim uchun yetarli pul topa olaman deb o'ylaydi ko'p Doğru. kelayotgan talabalar. Buni o'ylashiga ham yetarli sabab bor. Asosiy sabab o'sha agentstvalar deymizmi? O'qishga jo'natuvchi agenturalar ishontiradi talaba. Borsang, hamma yo yaxshi, hamma yo yashil, ko'kalamzor, pul Susam yaxshi. bildiği. Pul yaxshi, boyib ketasan degan ma'noda bir ishontirishadi. Ana shu hoyi havas deymizmi? Ana shu bilan keladi bolalar va challenge'ga tayyor emas bo'lib ko'plari qaytib ketyapti. Afsuski. Hop shuning uchun aytib o'tmoqchiman. Talaba sifatida kelasiz. Haftasiga 20 soat ishlash huquqingiz bor. Ko'p ishlar bu kuryerlik, misol uchun, ofitsiantlik, yaxshi misol menejerlik, oq ko'ylak, gal ustida o'tiradigan ishlarga qiyin bo'ladi. Faqat o'sha quyi tabaqa ishlarini qilasiz. Minimum soatlik haqi 9,5 yevro bu davlat tomonidan belgilangan. Odatda 10,5, 11,5, 12,5 yevrodan olishingiz mumkin soatiga. İşleyen kompaniyasiga qarab. Ya'ni 20 soat haftasiga aytaylik 10,5 yevrodan topasiz. Oyiga 80 soat ishlay olasiz. Yil davomida 8 oy. Oyiga 80 soatdan ishlashingiz mumkin. 8 oy part time deymiz. Yoki bo'lmasam ana shuni 4 oyda full time qilib oyiga 160 soatdan ishlab tugatishingiz mumkin. Ya'ni u tarafdan ham limit bor, bu tarafdan ham limit bor. Yillik limit 80 8 oy part time yoki 4 oy full time. Oylik limit 80 soat, 160 soat. Shunaqa Tushunarli. ishlash. Shu soatlarda qo'shib chiqadigan bo'lsak, u universitetni va o'zingizni qoplash uchun yetadigan summa chiqadimi yoki chiqmaydimi? Hop, oyiga o'zi oylik 1000, 1200 bo'lishi mumkin. Bu brutto deydi. Brutto degani soliqlar bilan hisoblaganda, qo'shib hisoblaganda. Soliqlardan qoladigan pul, o'sha sug'urta, soliqdan qoladigan pensiya jamg'armasi, hammasidan ortib qoladigan pul 850, 900, yaxshi ish bo'lsa 1000 chiqishi mumkin. Part time'da aytyapman, ya'ni yarim stavkali ishlaymiz. Ana shunda 1000gacha chiqishi mumkin. Bu o'zi kundalik ihtiyojlaringiz, ijara haqqi, misol uchun kiyinasiz baribir. Kiyim olishingiz mumkin, biron bir elektronika kerak bo'lib qoladi, kitob kerak bo'ladi. Ana shu xarajatlardan u darajada bir kontraktga yarasha ortib qolishi qiyin. Lekin black, o'sha черный deymizmi, qora qilib ishlaydigan bo'lsangiz, eplash mumkin. Eplab bo'lmaydi demayman. Misol odam o'zi juda ham harakatchan bo'lsa eplab yuborishi mumkin, lekin bu narsani qattiq qattiq qoralayman, nima deydi? Qoralayman, la'natlayman deydi. Ana shundan bo'ladi. Chunki nimaga? Ertaga u ushalib qolsa, u qorada ishlayotgan ushalib qoladigan bo'lsa, butun o'zbekka yomon bu narsa. Faqat Doğru. unga emas, falon o'zbek deydi, qora ishlab yuribdi-kan deb. U ana Toshkentdagi elchixonagacha yetib boradi bu gap. Ertaga keyin biz ukamiz kiradi, singlimiz kiradi. Ularga viza berish qiyinlashadi. Amerikaniki nimaga qiyinlashib ketgan O'zbekiston? Shunaqa yoqqa borib
bir hunarlar ko'rsatganimiz uchun qiyinlashgan deb o'ylayman endi. Bu meni fikrim. Bu yerda bizga bo'lgan hurmatni, bizga bo'lgan munosabatni ijobiy saqlab qolishimiz uchun o'zimizni ijobiy taraflama ko'rsatib, qonunga bo'ysunib, o'sha qonun doirasida, qonun qoida doirasida yashashimiz, o'qishimiz kerak. Asli o'qish uchun keldi-yu, o'qish kerak. To'g'ri. Aynen şu, xuddi shuna deb ta'kidlagandi. Bundan oldingi sonimizda Nurullo aka Abduqodirov. Xuddi shuna, agarda Amerikada o'qiyapti, eshitganmisiz? Agarda Amerikaga ishlagani kelmoqchi bo'lsangiz, kelmay qo'yavering deyapti-da. Bu yoqqa o'qigani kelish kerak. Xuddi shunaqa ishlar tufayli yoqdagi viza protsessi qiyinlashib ketgan. Ya'ni ko'pchilik parod qilgan joylari bor deyapti. Xuddi shuning uchun shunaqa qilmaslik kerak. History'si anaqa toza bo'lsa, viza protsessi ancha osonlashadi deyapti. Keyin aytdingiz, kitoblarga to'lash kerak, bu yoqda xarajatlari bor, kiyinadi dediz. I sayohat qilgisi ham kelib qoladi-da. Misol uchun ko'p o'rtoqlarimiz o'sha yerda o'qiyapti hozir. Polshada o'qiyapti, Latviyada o'qishyapti. Qarasam, har oyda bir marta bu yoqqa borishgan, bu yoqqa borishgan aylanib kelishadi-da. Qancha xarajat qildim desam 200 dollar deydi. Hozir bu yoqda O'zbekistonda o'zi xarajat qilib turib, o'sha xarajat qilib chetga chiqib kelish o'zi kamida 500 dollar bo'lyapti. O'zi bu realitymi yoki shunchaki haligi o'xshatishyapti deydimi? Bu ham endi qiyin savol. Depends degan savollardan bog'liq buni faktorlari ko'p. Xo'p, Polsha, Latviya haqida fikr aytishim qiyin. Polshada meni ham oshnalarim ko'p. Bitta fikr ayta olaman. U yerda sayohat qilishni oson tarafi mashina topish arzon. O'zingizni prevez bo'ladigan bo'lsa, bitta mashinani minib ketib sayohat qilish juda ham budjetning varianti hisoblanadi. Germaniyada mashinani arenda qilish juda ham qimmat. Bir kuniga 100 yevro atrofida bo'ladi. Polshada haftasiga 100 yevro bo'lsa kerak maksimum. Shunaqa deb eshitdim. Yani bizda mesela o'zimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, sayohatga pul ajratib qolish bu juda ham qiyin. Talaba sifatida ajratib qolish. Agar biron bir stipendiya sohibi bo'lsa, albatta buning imkoniyati bor. Chunki mana bitta fakt aytaman. Ryanair'ga kirib bugundan bir oy, kamida bir oy oldingi sanaga, misol uchun sentyabrni oxiriga, oktyabrni boshiga Berlin, London, London, Berlin bordi keldi biletini ko'radigan bo'lsangiz 20 yevro. Bu super narx, bu 20 yevroga Anjon Toshkent Anjon bileti ham bermaydi. Bersa kerak, shunaqa bilet bersa kerak. Ya'ni sayohat qilish optimal. Budjet tarafdan optimal. Lekin shuni 20 ekan deb oladi. Misol uchun Brusselsga ham 20 yevro, Belgiyaga olib turib borib tushganingizdan keyin o'sha kechani o'zida hostel qilaman deb 30, 40, 50 yevro ishlatib qo'yasiz. Ovqat yeyman deb falon qilaman, fiston qilaman deb hazakam 200 ketib qoladi 1-2 kunni o'zida. 1-2 kunni o'zida 200 sarflab turib, bu yerga kelib, keyin bir oy 200 ga arzonroq ovqatlar, skidkaga chiqqan ovqatlar yeb sog'liqqa zarar bo'ladi. Shuning uchun Instagram'ga menga o'sha post qilaman deb 200 euroga borib bitta davlatni ko'rgandan ko'ra o'zimizga yaxshiroq qarab, shu yerda sog'liqqa qarab, sifatliroq taomlar iste'mol qilib yashagan yaxshi. Keling endi Germaniyadagi sharoitlar haqida gaplashsak. Germaniyada sharoit qanaqa? Farqlari qanaqa O'zbekistondan? Sharoit umumiy yashash uchunmi? Umumiy sharoit, studentlarda sharoiti. Studentlar sharoiti. Xo'p. Germaniyada O'zbekistondan katta farqi studentlar uchun berilgan sharoitdi. Hamma sohalarda skidka juda yaxshi ishlaydi, ya'ni chegirma juda yaxshi ishlaydi. Transportga chegirma, muzeyga chegirma, misol uchun biror bir mana Amazon Prime bor. Amazon Prime degani Prime kitoblar eshitish yoki bo'lmasam sizni buyurtmalaringiz bir kunda kelishi yoki bo'lmasam Prime'dagi videolar, kinolarni ko'rish. Shu kabi bir qancha afzalliklarga ega Amazon Prime bor. Ana shu ham har bitta talaba uchun
Kechirasiz. 6 oylik bepul ishlaydi. Yoki bo'lmasam talaba sifatida LinkedIn, LinkedIn'dan kurslar sotib olsangiz, tekin bepul, ya'ni universitet sizga shuni ta'minlab beradi. Universitetni birgina emailini kiritasiz, password keladi, confirmation keladi o'sha emailingizga, confirm qilsangiz bo'ldi. Full accessible, hamma kurslar bepul. Coursera bepul. Ana shu narsalarni yo'lga qo'yish kerak O'zbekiston ham deb o'ylayman. Universitetlar shu narsalarni harakatini qilish kerak. Universitetlar bolalar uchun, o'zini talabalari uchun shaxsiy emaillar berish kerak. Ha, O'zbekiston, misol Westminster'lar qilsa kerak bu narsani. Singapurskilardan xabarim yo'q, lekin mana u davlat universitetlarini nazarda tutyapman. O'shular ham emaillar berish kerak va u emailni bir kuchi bo'lish kerak. Biror joyga kiritganingizda sizga yo chegirma berish kerak yoki free access bo'lish kerak u email orqali. Shu narsalarni qilish kerak. Yana bir farqi, boshqa farqi talabalar turar joyi. Toshkentdagi eng dolzarb muammo ayniqsa hozirgi kun. Chunki endi talabalar qaytmoqchi, maklerlar ikki barobar ishlayotgan payti, Lacetti minadigan paytlari keldi. Chunki yetarli darajada joy yo'q. O'zim eslayman, avgustda men Toshkentga kelib, endi bu narsani xayolda yo'qda, Toshkentga kelib bir aroyga joy topaylik, 2-3 kishi bo'lib deb istab. 300 dollarga Toshkentda turaman deb o'ylamaganman men bir oyga. Haligi Eurolux bo'lsa ham mayli, hozirgi sharoitimdan ham xafaroq joyda turganman. Berlinda ham 300 ga turaman, misol ochiq aytoraman, 300 ga turaman Berlinda. Toshkentda bundan xafaroq, yana 300 ga turgan. Odamni xafa qiladi bu narsa. Bu yaxshi menejment yo'qligidan, ya'ni davlat ana shu narsani menejmentini yaxshi nazorat qilolmayapti deb o'ylayman. Qanday menej qilsa bo'ladi? Katta misol ko'p qavatli student apartmentlarni qurib turib, u universitetni tanlash shart emas. Misol sharqshunoslik o'zi uchun ko'p qavatli turar joy qurib olmasligi kerak. Misol Toshkent uchun qurilsin o'sha narsalar, kim bo'lsa olsin. Misol men mana shu etajni o'zida 10 xil universitet talabasi bilan turaman. 10 xil universitet talabasi. Bu nima beradi? Bu network beradi. Ya'ni uni taniyman, buni taniyman, u magistr, bunisi doktorant misol uchun, faloni bakalavr, u har xil sohadan bizni suhbatimiz jarayonida o'zimizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Shu nima deydi, atmosfera yaratilgan, talaba tezroq rivojlanadi. Ana shu atmosferalarga e'tibor qilish kerak, turar joylar va o'sha kurslar talabalar uchun. Uzbekistan is doing a better job. Nimaga? Chunki, misol uchun, Singapurga kirdim. Birinchi haftamiz orientation week bo'ladi. Kirganimizdan keyin hamma tushuntiryapti-da. Bu yoqqa borsa manaqa bo'ladi, mana manaqa ishlaydi, deyapti. Endi live kutib turibman, değil mi? Qanaqa kitoblar bor, nimani aytadi, deyapti. Live aytdi. Tepasi bor, pastki qismi bor. Hammasi kitob bilan to'la, deyapti. Bu ham yetmaganda xuddi siz aytgandek anaqani aytdi. Bizni email adresimiz bor, shuni kiritasiz. Bizda ham onlayn kitoblar bor dedi. Shu hammasiga access qila olasiz. Qimmat qimmat kitoblarga ham rostdan achetdan topib olsangiz bo'ladi. O'sha joylarga men rostdan maza qildim deydi. Xuddi shunaqa bo'lgan. Singapurskiymi? Singapurski. Aytib o'tdimmi, o'tmadimmi? O'sha universitetlarni nazarda tutmadim, davlat universitetlarini nazarda tutdim. Mesela Singapurski Westminster'larda bor menimcha. E-mail'ler yaxshi ishlaydi, kuchli. Shunaqa kuchli. Hop, keyingisi men Iskandar aka bilan gaplashganimda ham aytadi. İlhomida men Singapurga borganimda eng qiynalgan narsam bu ovqat bo'lgan dedi. U yerda bilsangiz ovqatlari achchiqqa shirin aralashtirib yuborgan. Shunaqa bir ajoyib haligi mixed type bo'ladi-yu ovqatlari ham. Xuddi shunaqa type'dan qiynalganman dedi. Bundan oldingi ko'rsatuvimizda ham mehmonimiz aytib o'tdi. Men Koreyaga borganimda yoki travel qilganimda food poisoningni hisobga olishim kerakligini bildim. Chunki borganimizda o'zi 3 kunlik sayohatga bordik dedi. 2 kunimiz o'sha davolanishga ketdi. Faqat 1 kun yadigor qaytganmiz degandi. Shunga nimalarni hisobga olish kerak o'sha chetga chiqayotganda? Shu haqida yozgan aytib o'tsangiz.
ovqatlanish nuqtasidan nimani hisobga olish kerak? Aynı Yo'q. ovqatlanish emas. Bu yerda transportation yo boshqa muammolarni. Yaxshi, yaxshi savol. Bu haqida video ham qilganman, kanalimizga o'tib ko'rishinglar mumkin. O'sha yerda linkini Xo'p. qo'yib qo'yamiz. Aytadigan bo'lsam, birinchi navbatda yuqorida aytdik tili, davlat tili. Ikkinchi navbatda biror bir hobbini ustasi bo'lish kerak, meni fikrim bo'yicha. Qanaqa hobbi? Misol uchun tennis o'ynash, basketbol o'ynash ham bu hobbi. Kimlargadir kasb, kimlargadir bu hobbi. Misol bizga hobbi bo'la oladi, kasb bo'la olmaydi. Ana shu hobbi nimaga kerak? Bu yerga kelsangiz, har mana juma, shanba, yakshanba, bugun hozir suhbatdan keyin xudo xohlasa bizda ham o'sha basketbolimiz bor. Shunaqa uchrashuvlar bo'ladi. Unda bolalar bilan tanishuv, do'stlar orttirish kerak bo'ladi. Endi o'zingiz yakka kelganingizdan keyin sizga nima kerak? Do'st kerak, hamroh kerak. Odam misol Robinson Crusoe'ga o'xshab yashashi qiyin holat bu. To'g'rimi? Misol uchun Robinson ham o'zi yolg'iz qolmagan, hayvonlarga gapirgan oxiri, hayvonlar til o'rgatgan. Ya'ni odamga fitratida bor, bu o'zi yolg'izlik emas, o'sha kimlar bilandir do'stlashib ketish kerak. Shunda tezlashadi. Chunki u do'stlaringiz sizga yaxshi maslahatlar beradi. Qayerda turish kerak, qayerga borib ovqatlanish kerak. Qayerda arzon ovqat bor, qayerda yaxshi ovqat bor, hamma narsani bilib turadi. Do'stlar shuning uchun ham zarur. O'sha yaxshi kunga ham, yomon kunga ham zarur. Xo'p, bu ikkinchisi. Uchinchi narsa o'sha o'zingizning milliy taomingizni pishirishni o'rganishingiz kerak. Aytib o'tdingiz, misol ustozingiz bo'ladi, Iskandar aka ustozingiz. Qiynalgan misol uchun ovqatni topolmagan qiynalmaslik uchun o'zimizni milliy ovqatlarimizni pishirishdi o'zimizga yoqadigan ovqatlarni endi masallig'ini to'liq bu yerda topish ozgina qiyin bo'lishi mumkin misol sariq sabzini topish qiyin devzira guruchni topish qiyin qolgan hamma narsani topsa bo'ladi chunki turklar ko'p bu Germaniya Berlinda ayniqsa turklarni magaziniga kirsangiz bizni masalliqlarimizga o'xshaydi judayam o'xshaydi o'sha bemalol o'zimizni milliy taomlarni pishirishingiz mumkin faqat bu o'zingizni ehtiyojingiz uchun emas ya'ni o'zingizni misol ovqat sog'inchi uchun emas do'stlarni chaqirib mana biz milliy taom bemalol deb mehmondorchilik qilib va shu do'stlar bilan do'stlashib ketish uchun yordam chunki meni ham misol har hafta bo'lmasa ham har ikki haftani birida falonchi misol hind taomini pishirib chaqiradi turk taomini pishirib chaqiradi albatta tomoshabinlarda hozir savol bo'ladi hind taomini ham yeb kela olasanmi degan yo'q ular bu international citizen yoqiladi u joyda mehmonga international chaqiryapsizmi international citizen mind yoqiladi ya'ni siz musulmonni chaqiryapsiz ular borib turk magazinidan halol go'sht olib kelib tayyorlaydida siz borib yeyayotganingizda уже o'ylanasizu birinchi u sezadi bir sekund o'ylanasizda shunda сразу aytadi turk do'kanidan halol oldim bemalol yeyishing mumkin shu narsalar hamma narsani mind qilishadi ya'ni e'tibordan chetda qoldirmasdan mehmondorchilik qilishadi siz ham ularni e'tibordan chetda qoldirmang misol ayrimlar uchun sigir muqaddas to'g'rimi mol go'shtini ishlatmasdan tovuq go'shti qo'y go'shti bilan mehmondorchilik qilish kerak ya'ni international citizen yoqilish kerak to'g'ri aynan o'ziga haligi strict wall'larni qo'yib olib men unaqa qilmayman bunaqa qilmayman demasdan haligi mehr uchun ham borib bunaqa qilsa relationshipda ancha yaxshi bo'ladi degan umiddaman menimcha bu savol bizni ko'rsatuvimizda an'anaga ham aylanib qoldi agarda germaniyaga bormaganingizda nimalarni yutqizgan bo'lardingiz qiziq savol zo'r savol germaniyaga kelmaganimda andijondagi abduhalil bo'lib qolib ketardim ancha narsani o'rgandim ancha narsani bilmasligimni ham o'rgandim misol uchun birinchi navbatda nimani yutkazar edim bitta ingliz tili hamma narsani hal qiladi deb o'sha fikrimda yuraverardim ingliz tili hech narsani hal qilolmasligini tushunmagan bo'lardim ya'ni hech narsa desa ham bo'lmaydi noshukurlik bo'ladiyu bu juda bir dastlabki bosqich juda birinchi qadam ya'ni bu qadamsiz ham iloji yo'q
Lekin bu qadamni tashlab qo'yib turib, xotirjamlikka berilishni ham iloji yo'q. Aytib o'tganimda ingliz tilini o'rganing, lekin o'rganib-la o'zingizni xursand qilib, bir narsani qoyillatgandek, bir narsaga erishgandek his qilish yaramaydi. Ingliz tili faqat kichik bir yutuq. Nemis tilini o'rganganimdan keyin u yana ikkinchi kichik bir yutuqqa aylanib qoldi. Nemis tilini xursand bo'lgan tarafim, o'tgan oyda misol Shvetsiyaga borib sayohat qildik, nasib qilib. U yerda ham nemis tili gapirishyapti. Avstriyada ham nemis tili gapirishyapti. Odam xursand bo'lar ekan, misol qaysi davlatga borib gapirsangiz, u sizni tushunsa, ana yutug'ingizdan sal xursand bo'lasiz. Lekin yana tushunasizki, hali hammasi yana oldinga ketyapti. Nimaga? Ishlayman latinolar bilan, misol braziliyalik ekan, venesuelalik, meksikan yoki mana portugaliya, ispaniyaliklar bilan ko'proq ishlayman. Ular hammasi nima tilda gapiradi? Yo ispan tilida, yo portugal tilida gapiradi. Ana endi menda shu tilni ham o'rganmasam shuncha odamni tushunib bo'lmayapti. Shuncha odamni tushuna olmayapman deb ispan tiliga уже elementar qadamlar tashlanyapti. Xudo xohlasa buni qo'shib olsam. Ana shunaqangi challenge'larni topolmagan bo'lardim O'zbekistonda. Masalan, qayerga borib bu challenge'ni topaman men? Hech qayerdan topolmayman O'zbekiston. O'sha til madaniyat jihatdan katta narsa yutqazardim. Ikkinchi tarafdan startup qilishga qo'rqmaslik, misol uchun pul yo'qotish, pul tikish, shu kabi mentalitetlar. O'zim misol uchun biror bir biznes qilib qoyillatmaganman, lekin men ko'ryapman shu narsani ichida. Misol uchun o'zimiz shaxsan guvohi bo'lyapmiz startupni boshlaganlar bilan muloqotdamiz. Kelgan yilim Xudoda bir xohishi bilan garvardchilar bilan uchrashib qolganman. 90 ta bitirgan Garvard bitiruvchilari bilan uchrashganman. Ana shunaqangi tanishlari, shunaqangi bir o'gitlar deymizmi? Ana shu tajribali insonlarni o'gitlari, hozirgi hali biznes trenerlarni o'gitlariga o'xshamaydi u. Chunki ular o'zlari rezultat qilgan, natija qilib qoyillatgan insonlar. Shunda ham juda ham ishonch komil bo'lgan bir qisminigina aytadi sizga. Ya'ni aniq ishlaydigan qismini aytadi. Shu kabi bir ma'lumotlar, qimmatli ma'lumotlar, o'qishimdan olgan ma'lumotlarim, shular bo'lmagan bo'lardi Germaniyaga kelmaganimda. Aka, hozir yaxshi ma'lumotni aytib o'tdingiz. Ya'ni IELTS o'rgandim. Hamma bo'ldi deyishyapti. Yaqinda menga Telegram'dan bittasi yozyapti. IELTS'dan 7 bor deydi. Amerikaga borib ishlasam bo'ladimi, deyaptida. Ular o'ylashadi, shuna deb tushunaman-da, o'ylashadi. IELTS 7 bo'ldi. Уже hali uy joy tayyor, mashina olingan, уже universitetga kirilgan, grantlar yutilgan deb o'ylabdi. Ya'ni aytgan bo'lardim. IELTS so'zi ingliz tilini bilishlik darajasini ko'rsatib beradi xolos. Shuning uchun unga yani grant yutib beradi yoki universitetga rostdan olib kirib qo'yadi deb haligi tayanib qolmasligini aytib qolgan bo'lardim. Siz fikringizga to'liq qo'shilaman aka. Keyin bu oxirgi savolim. Mana hammamiz tolibilimmiz-da, ya'ni ilm sohasida yuribmiz. Siz ham ancha experience'siz bor. Shu experience'siz bor bo'lgandan keyin ozgina boshqacha qaraysiz, ya'ni orqaga qarab turib shuni ertaroq qilganimda yaxshiroq bo'lardi yoki mana shuni qilmaganimda yaxshiroq bo'lardi deysiz. Shunaqa maslahatlaringiz bormi? Bo'lsa, ulashsangiz degandim. O, maslahat berish eng qiyin narsa. Bugun ancha qiyin ishlar qildik. Maslahat emas, endi misol o'zimi analizlarim deymizmi, ortda qolgan yo'llarimni tahlili jihatidan ancha vaqtni, ancha naqdni yo'qotgan joylarimni aytib o'taman. Bu birinchi masalada ingliz tilini o'rganishga kech qolganim. 5 sinfda o'rganganman. Agar men 5 sinfdan oldinroq o'rganganimda, men o'zbek tilini anu boltamning ko'zini qo'yib animatsiyani ham element as beginner animation makerlar yasagan multfilmlarni ko'rib yurmasdan, misol uchun bolani ongini rivojlantiradigan multfilmlarni ingliz tilida ko'rib va multfilmlar tomosha qilib nimanidir o'rganib, faqatgina tilni emas, bir ong jihatdan rivojlangan bo'lishi mumkin edi 5 sinfdan oldin boshlaganimda.
Bu birincisi. Ya'ni ingliz tilini ertaroq boshlash kerak. Ikkinchisi IELTS ga o'taylik. IELTS'da 4 marta topshirib, 4 marta topshirish bu eng katta xato. Chunki nimaga buni qilganmiz? Misol, birinchi topshirishim 7. 7 chiqqan. Bu yetarli. 7 yetarli misol. 7 bilan 7 yarimni farqi yo'q. Meni deyarli to'g'ri. Farqi 8-diki bo'lishi mumkin Koreyagami, qaysidir davlatga. Uni ham deyarli farqi yo'q aslida. 7 ni tepasi hammasi bir xil deb hisoblayman. Misol 9 farqli bo'lishi mumkin. Azart deydimi? O'sha olaman men 8 olaman, men 8 yarim olaman, falonchiga isbotlab qo'yaman, falonchidan ustunroq bo'laman. Ana shuni quvlab 2 yil umrimiz o'tgan. Ana shu narsani qilmagan bo'lar edim men. Bir marta topshirib, yetarli darajada ball oldimmi? Ey, qiladigan ishlaring ko'p. Misol uchun dasturlashni o'rgana, boshqa misol yaxshiroq bir oshpaz bo'l, yoki sartarosh bo'lgin. Mana mayda bir marta soch oldirishga 25 euro to'laymiz. 25 euro 300 ming. 300 ming so'm to'lamasdan o'zingda mashinada o'rinlatib ikkitasini olsang, topasan kuniga. Degan yillarda bir maslahatlarni bo'lmagan kanlarda, shuning uchun o'sha juda bekorchilik emas-u, keraksiz narsa-da. Misol 3 marta, 4 marta quvlab olaman deb baribir 7 yarimni qolib ketdik. Shu narsani qilmagan bo'lar edim. Keyin davlatlarga topshirishga qo'rqmagan bo'lardim. Biz qo'rqqanmiz, cho'chiganmiz, misol uchun hech narsadan qo'rqmaslik kerak, jur'at etishmay. Bizda jur'at kamlik qiladi. O'sha ana garovchilar bilan uchrashganim aytib berganman, bitta jur'at yetgan xolos, boshqa narsa ketmagan yo'q. Jur'at bilan yozganman, men garovchi emasman, adashib qolibman. Lekin bormoqchiman, borsam bo'ladimi deb bitta email yozyapman, bo'ladi deyapti. Ya'ni bo'lmaydi deb ayta olmaymiz hech narsa. Hisob 100% bo'lmaydi. Qarang mana Garvard 7 minimum 7, 1480 SAT qo'ydimi? Sizda 1480 SAT 7 IELTS turibdi. Va menda juda ham minimumi bor Garvardga qanaqa kiraman deb bo'lmaydi. Harakat ko'rish kerak, bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Ya'ni harakat qilmasligingiz bo'lmaydi bilan teng o'zi. Harakat qilib ko'rsangiz, bu qolishi ham 50 kelib. Kamida 50 kelib. Ana shu narsalarni qilgan bo'lardim, ya'ni ko'proq universitetlarga topshirgan bo'lardim, qo'rqmagan bo'lardim. Ertaroq harakat qilgan bo'lardim. Yanvarda misol uchun Amerikaning yaxshi universitetlari tugaydi application qilish jarayoni. Dekabr oxirida. Biz bu paytda hech qaysi universitetga topshirmaganmiz, chunki kuchimiz yetmaydi. Qaysi universitetlar u deb yuraverganmiz. Bahorga chiqib oddiy universitetlar qolib ketgan. Keyin bizga ana shu universitetlarni admission olib ham nasib qilmagan. Lekin shu Amerikaga chiqish qiyin degan misol uchun stereotip deymizmi uni? Ana shular bilan yashamaslik kerak. Hamma narsaning iloji bor deb harakat qilaverish kerak deb o'ylayman. Va o'sha keraksiz narsani quvlamaslik ham kerak ekan. To'g'ri. Ana siz aytdingiz hozir aka, 7 yarim olganman. 7 yarimni qolib ketganman dedingiz. Lekin Saydullo akamiz shunaqa gap bo'lardi. Agarda 8 olsang ham barakali qilmasa hech qayerga o'tkaza olmaysan derdi. O'zining experience'ni aytib beradi. Bitta studenti bo'lgan. O'sha 8 olsa ham birorta universitetga kirgan yo chetga birorta joyga ketganda xuddi shunaqa sizniki nimani barakali qildi. Keyin siz aytyapsiz, 5-chi sinfda boshlagan bo'lsam ham, boshlaganman deyapsiz-da. Bu unaqa natijani eshitib biroz hayron qoldim. Chunki o'zim ingliz tilini o'rganishdimi? Asosiy o'rganishdi haligi. Fokus qilib o'rganishdi 7-chi sinfda Iskandar aka bilan boshlaganman-da. O'sha paytda, ya'ni men aytmoqchi bo'lgan narsa to'g'ri ustoz tanlay bilish, ya'ni ota-onalar ham to'g'ri ustozni ko'rsatib berish ham menimcha katta rol o'ynasa kerak. Chunki Iskandar akada men o'qiganman. Ishonsangiz, boshida 2 oyda menda rezultat ko'rsatganda 2 oy avval men olimpiadaga chiqqanman. Tumanda umuman o'rin ham tegmasdan qaytib ketgan joyimdan 2 oydan keyin saralashda o'sha tumanda birinchi o'rinda o'tib ketganman. Men shunda bilganman. Efficiency menimcha o'qituvchini to'g'ri tanlay bilishda, keyin o'qituvchini o'quvchiga haligi ko'rsatib turgan mehrida deymizmi,
Xuddi shunaqa narsada. Iskandar aka katta rahmat aytaman. Rostdan yonimda haligi literally deydi-yu. Haligi so'zma so'z yonimda turib turib nima bo'lsa ko'rsatib berganda. Shuncha aytgan bo'lardim. O'quvchilarga ham, ota-onasiga ham, o'qituvchini to'g'ri tanlab yaxshi biriktirishsa, menimcha shu ham o'zlarini farzandini o'zlarini yaxshi natijaga olib borishlariga sababchi bo'ladi degan umiddaman. Allah. Abduhall aka, sizga ham katta rahmat. Vaqtingizni ayamasdan intervyuimizga qatnashganingiz uchun. İlhamıda rahmet sizge. Daha olası faydalı bugün basa hursan bulamız. Teklif için rahmet anca hursan buldum. Sohbetleşim. Sizge hem katta rahmet aka. Sağ olun. Salam olun. Peki. Sağ olun. Ben de bizimsiz. Sen de yaşasın ama. Sen de yaşasın. Rahmet olsun. Rahmet olsun. Ben de bizimle dinlesin. Rahmat, xudoga shukr. Sog'ligingizda, tinchligingizda. Rahmat aka, hammasi yaxshi. Allohga shukr. Yaxshisiz. Intervyuni men biz Zakarov eshitib o'tirdik. Ora hammadan endi pointlar, degan tavsiyalaringiz, yani har birta detalizatsiya qilib berganingiz o'zimga maza qildi. O'zimga tashkil qilib narsa o'rgandim. Rozi bo'lasiz. Rasman zaqilsiz. Xohlasa. Foydali bo'lsa xursandmiz aka. Xizmat bo'lsa mashinadamiz. Xohlasa. Ama lekin Germaniyaga borsam, hani ovozda tanilgan bo'lsam, xohlasa 20 yil o'tirasiz. Xohlasa. Bu orada aka mashinadamiz. Xohlasa aka. Rahmat, sog' bo'lasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Rahmat. Charchamanglar, yaxshi dam olinglar, charchamanglar. Xohlasa, charchamang. Assalomu alaykum.